أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Sura Al İmran'dan 46. ayet geldik. Oldunki ayetlerde Allah Teala'nın peygamberi Zekeriya Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'ın annesi Meryem Aleyhisselam'a alakadar mezmunlar sözlengen. Hazır şunun devam olan İsa Aleyhisselam'ınki tug'uluş ve yaşaş jarayan, yaşagan jarayondagi ahvollari so'zlangan oyatlarni o'qiymiz. Alloh taolo shundoq deydi: Estaizu billah. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ما bir oyatni oldingi soat o'qib bo'lgandik, shuni ovozimi? O'z vaqtida farishtalar aytdi: ey Maryam, Alloh sana otining vositasiz Allohning bir kalimasi, Allohning bir kalimasidan to'ralgan bir bovoq bilan xushxabar berildi-ki, uning ismi Masih Maryam o'g'li Isodir. U dunyo va oxiratda obro'yliq va Allohga yaqinlardan bo'ladi. Va yukallimun nasa fil mahdi va kahlan va minas solihin. Yana u beshikdimi, ya'ni bovoqlik chig'idimi, o'ttir yosh bo'lgandimi kishilarga payg'ambarlarning so'zini so'zlaydi va taqvodorlikda komil yaxshi odamlardan bo'ladi. Bir rivoyat kelishicha Iso alayhissalom 3 yosh vaqtida payg'ambarlik kelganda shunda gap bor ekan. Yo'q, 30 yosh payg'ambarlik kelgan edi. 30 yosh payg'ambarlik kelgan. Yana qolat robbi va yukallimun nasa fil mahdi va kahla va minas solihin. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Meryem aleyhisselam ettikim, Perverdigarım, bana insanın kolu teginmegen tursa, yani erlik bolmasam kandak balam boludu dedi. Perişte Allah halıgınını şundak yaratıdı. Yani ata-ana arkalık mı ve onunsiz mi yaratıdı. Birer işinin bo'lishini irade kılsa, vücutga keladi dedi. Allah Teala birer işinin bo'lishini irade qilib qolsa, u shu bo'l deydi, shu zamat bo'ladi demoqchi bu odamni. قالت ربي أن دين كيف إن قندق صغم ودقلك يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. Manga qandaqmi, mening qandaqmi balam bo'lsin, holbuki manga bir inson tegib boqmagan bo'lsa. Hech qanday bir kishi, ya'ni to'y qilish bilan yoki uning g'ayri bilan bir inson manga tegib boqmagan bo'lsa. İnsanlarning tafakkuri mushtav bo'lgandiki, mush o'ylaydigan gapim. Vala g'ayrihi degan boshqalarga shar'iy nikoh qilib qolmasin dedak, aniqi urushda o'ljalangan dedaklarmi ayol bo'lalaydi emasmamdi. Shuni demoqchida. Shunda bir ahvol bo'lmagan tursa deganda aytdi Alloh taolo kazalik, ya'ni al-amru kazalik demoqchi. Ish oshning o'xshashdir. Min xalq valadim minki bila abin. Yani sizden dadisiz bir balını yaratish için iborat Allohning amri shundoq. Allohu yaxluqu ma yasha. Alloh taolo yaratadi xohlagan narsani. İza qada amran. Agar Alloh bir ishni iroda qilib qolsa, yaratishni iroda qilib qolsa, haqiqatan aytadi uningga kun, bo'l deydi, u bo'ladi. Ya'ni fa huwa yakunu. Ve nuallimuhu al-kitaba vel-hikmete vet-tevrata vel-injil. Yeni bir ayette ve yeni bir kıraate ve yuallimuhu. Biz okuyup kelayotgan qiraat ve yuallimuhu. Öğütümüz onunla kitap ne? Yani kitaptan murad miyad xat iziyish deganlik bo'ldi ekan. Hikmet ne? Hikmet öğütümüz ve Tevrat'ın öğütümüz ve İncil'in öğütümüz. Ve Resulün ila bani İsrail. Ve yine nec'aluhu demek ekan.
uni Bani Isroilga avatilgan bir payg'ambar qilamiz dedi. Fis siba av ba'dal bulugh. Ya'ni buvoq vaqtida siba degan shu go'dak balog'atga ketishdan ilgirki vaqtida yoki balog'atga yetgandan keyin işte bir payg'ambar qilib avatamiz deb shuna degan. Shuning bilan Jibril alayhissalom nafaxa Jibrilu fi jaybi dir'iha fahamalat. Jibril alayhissalom u Maryam onamizniki ko'ynikining yanchuqiga puyuldi. Shuning bilan Maryam onamiz homildor bo'ldi deydi. Va kana min amriha ma zukira fi surati Maryam. Undan keyin Maryam onamizning ishidan sura Maryamda zikr qilingan ishlar yuz bergan deydi. فلما بعثه الله إلى بني إسرائيل قال لهم إني رسول الله إليكم. Ama İsa Aleyhisselam tug'ilib Alloh taolo payg'ambar qilib avatgandan keyingi ahvollar bu. Alloh taolo uni Bani Isroilga avatgan chog'da aytdi, Isa haqiqatan men sizlarga Allohning avatgan payg'ambari deganda anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Yani onu Bani İsrail'ga peygamber kılıp avatıdı. O deydi şüphesiz ki sizlerge men Rabbinglar tarafidan bo'lgan payg'ambarlikimning rostligini ko'rsatilgan bir mo'jiza elib keldim. Men sizlarga loydan qushning shaklidagi bir narsa yasayman. Ondan uningga puylaymanda Allohning izni bilan u qush bo'ladi. Tug'mi ko'rni baras kesilni saqaytaman. Allohning izni bilan o'liklarni tirildirman. Sizlar yeydigan va uyinglarda saqlaydigan yemekliklardan xabar beraman. Ya'ni sizlarning yoshirin ahvolinglarni aytib beralayman. Shubhisizki, agar sizlar Allohning mo'jizalariga ishonguchi bo'lsanglar, buningda ya'ni men keltirgan mo'jizalarda sizlar uchun albatta mening rostligimni ko'rsatadigan ro'shan alomat bor. Bi ayatin degan alomatin ala sidqi. Mening rost ekanligimga bir alomatni olib keldim. Ya'ni Alloh tarafidan, Parvardigoringlar tarafidan kelgan payg'ambar ekanligimning rostligiga bir alomatni olib keldim. Hiya degan endi u alomat bo'lsa-mu, anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr. Yeni bir qiraatda anni degan inni deb o'qilgan ekan. Inni deb o'qilgan chog'da bu yangidan boshlangan jumla bo'ladi dedi. Istinofan. Ya'ni akhluqu, ya'ni yarataman degan usavviru, suratga kirgizaman. Sizlar uchun loydin qushning shakliga o'xshash, qushning suratiga o'xshash bir narsani. Kahiyati tayyidiki kaf ism maf'ul bo'ladi. Akhluqu akhluqu fe'l fa'il desak, kahiyati tayyid degan maf'ulun ism maf'ul bo'ladi ekan. فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. Püyleymen onunla püylesem la kuşka okşaş buludu. Bir yerdeki zemir kap kaydıdı dedi. Fenfuhu fihi ki hi zemir. Yine o kuşun şekli okşaş neresiga püylesem o kuş buludu. Yine bir kıraatta tairen de okulgan. Yine kuşun hemisi Allah'ın izni bilen buludu. Allah'ın iradesi bilen buludu. Ben öz ardımda ona yaşayamayman. Benim özemninki müstakil kılmışım bilen boğan emas. فخلق لهم الخفاشة لأنه أكمل الطير خلقا. Ular uchun bir xuffash degan qushni yasadi. Chunki u yaratilish jihatda eng mukammal qushdir. Ular qarab turayotgan holatda uchib ketdi. Isa alayhisalom shundoq puylagandan keyin jon kirib ashta qo'l deymashida. Fa idza ghaba an a'yunihim saqata maytan.
Ularning ko'zidan g'oyib bo'lgan ekan, uchib o yiroq yerga, ular ko'rolmaydigan yerga berib bo'lgan ekan, o'lik holatda yerga tushdi deydi. Ama İsa Aleyhisselam'ınki mucizelerinden yeni birisi neymi o degende ve ubri'u yani sakaytimen el ekmehe tuğmu korni tuğulan ellezî velide a'ma vel ebrasa ve ahkeselni bir yerde muşu tuğmu korudan ahkesel muş iki keselini alayda tılığı elinde çünkü bu ikisi olsa davalaş ters boğan keseller doğru. Halbuki o İsa Aleyhisselam'ın peygamber kılıp evetilnişi Tibabat nəhayət kəңrə tarqalğan şunda bir zamanda bolğantı deydi. فَأَبْرَأَ فِي يَوْمٍ 50,000 بِالدُّعَاء بِشَرْطِ الْإِيمان. İsa Aleyhisselam bir günde 50 min adamını sakayttı dua kılış bilen. Yani başka davalaş emas şu dua kılını sakayttı degen gepim. Bu bişartıl iman degen aşlarınki men seni sakaytıp koysam iman etişin kerak dep şart tutup başta kılgan demek ekan. Endi madem asli şeride bu gap qarta ishonchli bir manba bo'lish kerak debdim. Fa'abra fi yawmin 50,000 deganimda bir sahih hadis kelgan gap emas endi. Balki shundaqdir yoki balki bundaq emasdir. Va uhyil mauta bi iznillah va Allohning izni bilan o'liklarni tirildirman. Yani bi iznillah degan gapni bu takror keltirdi. O'zida bir ulug'iyat, ilohlikning borligining gumonini yo'q qilish uchun. Yine bularning hammasi Allohning izni bilan bo'ladi. Meningki o'zimning mustaqil qilmishim bilan emas. Deyish orqali Allohning bu ilohgan deb bir gumon qilib qolmasin degan maqsadda mana shu iznilloh deb takror keltirgan emas. Fa ahya azra sadiqan lahu va ibn al-ajuz va ibnat al-ashir. U o'zining bir do'sti bo'lgan Azar degan kishini tirildirgan deydi. Va bir qiyr xotinninki o'g'lini tirildirgan. Va shundaqla Ashir degan bir kishining qizini tirildirgan. Ularning hammasi yashidi va vulida lahum. Yashab uningkin ularning ballalari tug'ilib mushta bo'lgan deydi. Mala o'lib bo'lgan odamlarni Isa alayhissalom Allohning mo'jizasi bilan tirildirgandan keyin ular bir mezgil yashab balliq bo'lib munda bo'lgan demoqchi. Ve Sam ibn Nuh'ni tirildirgan Nuh alayhissalomning o'g'li. Uzun zaman oralıqda necha ming yil vardı İsa alayhissalomning oralig'ida. Bu Sam ibn Nuh bo'lsa tirilib shu zamonlarning qaydini o'lib ketgan deydi. Ve unebbiukum bima ta'kuluna ve ma tadakhiruna fi buyutikum. Ve xabar berarayman sizlarga yeni bir mo'jizasi. Yani İsa alayhissalomning yeni bir mo'jizasi. Xabar berarayman sizlarga sizlar yeydigan narsani ve sizlar uylaringlarda yoshirib qo'ygan narsani. Mimma lam uayinuhu degan men ko'rib boqmagan. Sizlar uyinglarda seni ko'rgan men ko'rmagan. Ashta narsalarni sizlarga deb berarayman. فكان يخبر الشخص بما أكل وبما يأكل بعضه. İsa Aleyhisselam bir adamga u yap dastlab deyni ilgari yegan va buniki yeydigan narsasini deb beraylikdi deydi. İnne fi zalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Mushu yuqorqi zikr qilingan ishlarning hammasida agar sizlar mu'min bo'lsanglar, Allohning birlik borligiga imoya etilgan mu'min bo'lsanglar, albatta cho'ng bir mo'jizalar bor. İsa Aleyhisselam'ın yeni bir mucizesi ve musaddiqan lima beyne yedeyye minet-Tevrati ve minet-Tevrah. Ama Tevrat degan İsa Aleyhisselam'ın ilgili düşken kitap, Musa Aleyhisselam'ın düşken kitap. Ve epkilimen sizlerge, yani kelimen sizlerge, to'qim degan tafsiramda, kelimen sizlerge tasdiq qilgan holatda mendan ilgirki narsani, ya'ni mendan ilgari nozil bo'lgan Tevratni va halol qilish uchun sizlarga ilgari harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim deb shundoq dedi. Mushundaq maqsadda payg'ambar bo'lib keldim. Yani shu Tevratda harom qilingan ba'zi narsalarni sizlarga halol qilish uchun degan bo'ldi ekan. Halol qilgan edi İsa alayhissalom ularga beliqdan, qushlardan bir narsaniki la siyata lahu. Yani tirnoq yo'q degan gapkan. O'tkir tirnoq yo'qmish deb qushlarni va beliqlarni halol qilgan edi. Halol qilib berdi. Yeni bir rivoyatda shundoq deydi ekan, ahallal jami'a. O shu narsani hammasini halol qilgan. Yine Tevrat haram qilgan narsani hammasini halol qilgan demak kerak. Ba'da degan ba'sini degan ma'no chiqadi emasmi endi? Bu yerda
Yeni bir rivoyatda bas degan gap u kulni ma'nosiga kelgan. Shunglashqa bu hammasini halol qilgan bo'ladi, hammasini halol qilgan deb bunda ma'no aytilgan. Bu bir ko'z qarash endi. Vaji'tukum bi ayatin min rabbikum. Va keldim sizlarga ji'tukum bi ayatin bo'lgandan keyin ja'aninki bi harf jar maf'ulun bi bo'lib kelgan chog'da mutaddi pir bo'ldi. Ya'ni ep keldim sizlarga Parvardigoringlar tarafdan bir mo'jizni demoqchimdi. Buni ta'kidlash uchun takror keltirdi deydi. Boshda bir qitim deb bo'lib, yana bir qitim degandan keyin va yubna alayhi va mushu gapga qarata fattaqulloha va atiun degan so'zni bino qilish uchun. Ya'ni men sizlarga Parvardigoringlar tarafdan bir mo'jizani ep keldim. Shunglashqa Allohdan qo'rqinglar va menga itoat qilinglar deb ma ikki gapni bir-biriga bog'lash uchun demoqchi. Fima amurukum bihi min tavhidillohi va taatihi. Ya'ni menga itoat qilinglar, men sizlarni buyurgan narsada Allohning birlik borligiga ishonish va Allohga itoat qilishdan iborat. Men sizlarni buyurgan narsalarda menga itoat qilinglar demoqchi ekan. Innalloha robbi va robbukum fa'buduh. Haqiqatan Alloh mening Rabbim va sizlarning Rabbinglardir. Shunga Allohga ibodat qilinglar. Yine İsa Aleyhisselam yine men ilah emas, belki Allah Teala birden bir ilahdır. O Allah mening mi Rabbim, sizlarning mi Rabbinglar deyish orqali o'zining ilahligini nafiy qilyapti-da. Shunga Allohga ibodat qilinglar. Hada siratun mustaqim. Mana mushu haqiqiy mustaqim to'g'ri yo'ldir. Men sizlarni buyurayotgan mushu ish bu haqiqiy to'g'ri yo'ldir deb shunaq degan. Ashta deb tursinmi, ular İsa Aleyhisselam yolg'on chiqardi. İsa Aleyhisselam'a iman etmedi deydi. فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَى مِنْهُمُ الْكُفْرَ قَالَ مَنْ أَنْصَارِي إِلَى اللّٰهِ. Hem İsa Aleyhisselam ulardan bir küfürlüğünü yesqan vaqtda, yesqildiğini bilge vaqtda diye malikin. Yine küfürlüğünü yesqildi deyen gap özünü öldürmekçi boluyotqanligini bilgen çağda, bilip qalgan çağda kavmininki İsa Aleyhisselam şu özünü öldürmekçi boluyotqanligini bilip qalgan çağda dediki men ensari ilallah. Yani kim mening yordamchilarim bo'ladi dedi. Yine Allohga qarta yordamchilarim bo'ladi degan gap Allohning diniga yordam berishim uchun e, Allohning tarafiga ketgan holatda, Allohning tarafiga mangan holatdagi menga yordam beradigan yordamchilarim bo'ladi dedi. Deganda havoriyullar dediki nahnu ansarulloh. Biz sening dining Allohning diniga yordam beruvchilardan bo'lamiz dedi. Ular bo'lsa İsa Aleyhisselam'ınki sap işte dostları idi dedi. Sağlam. Dostları bulup İsa Aleyhisselam'ı tunca iman etкен kişiler idi. Ular bo'lsa 12 kişi de haberlerden bo'lgan. Haber degan shu oq, xolis oq shunda oq tanlik degan kişiler ekan. Oppoq kişiler ekan. Ve yeni bir rivayet edildi. Kanu kusarina yuhavviruna thiyabe. Yani kiyimni oqartib yürüydiğen bunda oppoq kiyimlarni kiyib yürüydiğen bunda kişiler ekan. Şunlaşka havariyun deb atalgan demoqchi bu yerda. Havariyullah amanna billah. Dediki biz tasdiq qildik Allohni. Veşhed guvoh bo'lsan ey İsa alayhissalom bizning musulmon bo'lganligimizga guvoh bo'lib qo'ygin deb shunaq dedi. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'ash shahidin. Ey Parvardigorimiz biz iman etdik, sen nozil qilgan narsaga, nozil qilgan Injilga iman etdik va payg'ambarga ergashdik, ya'ni Isa alayhisolamga ergashdik. Faktubna ma'ash shahidin. Bizni shu sening vahdaniyatingga va guvoh bo'luvchilardan va sening payg'ambarligingga rostchilik bilan guvoh bo'luvchilar bilan birga yozg'in. Oshlarni bilan bizni oshta qilib tutgin deb oshta qildi deydi. Bu havoriyullohning gapi. Havoriyullohning gapini Alloh bizga naql qilib beryapti-da bu yerda. Allohga iymon etdik, guvoh bo'lgunki biz payg'ambarligingga bo'ysunuvchilarmiz.
Parvardigarimiz sen nozil qilgan kitobga ishondik, payg'ambarga ergashdik. Bizni hidoyatingga shohid bo'lganlar qatorida qilgin deb shundoq degan. Bu sura Ali Imronda shu Imron oilasi degan gap bo'lgan ekan. Shu oilaga, shu oilaga tava shaxslarningki ahvollari so'zlanyotdi. Zakariya alayhissalom, Isa, Yahyo alayhissalom, Maryam onamiz, Isa alayhissalom qatorliqlar. Keyingi soatlik darsda yana shu Yahyo alayhissalomningki qissasining davomi so'zlandi ekan. Hmm. الله تعالى همينا من بتكلم ما تقصن وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك أستغفرك وأتوب إليك